Salom aziz tomoshabinlar. Bu galgi video roligimizda mashhur rus filmlaridagi aktyorlarni o'zbek tilida gapirtirgan o'zbek dublyaj san'atining oltin ovozlarini eslab o'tamiz. Qaysi Boris shohni aytyapsan? Unga yo'l bosan. Borisga shohimish. Dog'ida uni qilmishi batqirdorlikdan iborat edi. O'zi podshohlik qilib hamma narsaga ega chiqmoqchi bo'ldi. Bu qilmishi uchun o'limga mahkum. Ko'chada yuraverib, o'ligida sovqotdim. Botinkami? Takshermi yupqa? Mana u biladi. Bu hamma narsani biladi. Lekin dunyoda yaxshi odamlar ham yo'q emas ekan. Bag'rlariga olishib, rosa ishlashdi, papalashdi bag'rlariga olishib. Hayot har qalay ajoyib narsada tasodiflarga to'la. Afu etas. Kosmik kemalarimiz jamiki koinotni kezib yurgan shunday bir paytda butun jahon baletimiz mehnatkashlarini olqishlayotgani bejiz emas. Xalq maqollarida shunday deyiladi. Sabr qilsang g'o'radan halvo pishur bir, mehnatni tagi rohat ikki, jon kuydirmasang jonona qayda uch, dangasaga ish buyursang yo'yo bunisi kerak emas. Yo'q, turay. Naqadar zo'r. Ta'rifga so'z yo'q. Men qarang, sizni grimda tanimayapman. Kimsiz? Sergey Bondarchukmi? Yo'q. Yuriy Nikulin. Yo. O ajab. Innokentiy Smoktunovskiy. Poshna. Nega buni mendan yashirdingiz? Siz adashdingiz. Men Ivanman, Sergeyning ukasi. Nega gapga tushunmaysiz? Akam inspektor, men uning ukasiman. Akam kasal, tushunarlimi? Jag'alcha ekansan u. Odam ham shunaqa bo'ladimi? Yo karmisan? Shu bugun keldim bu yerga, janazaga. Akam bo'ladi, Sergey Kashkin. Biz bir-birimizga o'xshaymiz, g'alcha. Birodar aziz, muncha menga tikilib qoldingiz. Men sizga tomosha qovoq emasman-ku. Yo'g'e, kurtka ya, shpakningiga o'xshaydi. Butun boshli Moskvada faqat shpak kerak ekanmi, zamsh kurtka. Qani familiyangiz ayting? Men katta-yu kichik akademik teatrlarning artistiman. Meni familiyam esa. Shu qadar mashhurki, uni aytishga sira ham hojat yo'q. Janobi yo'lovchilar, sizni kashchay saltanatiga qadam qo'yishingizdan tabriklayman. Marhamat qilib boj to'lashni unutmanglar. Yaxshimisiz buvijon? Til yo'lamali qilmay qo'ya qolinglar. Unaqangi rasm-rusum yo'q bizda, men xizmatdaman. Keldinglarmi? Boj to'lang-ku. Ketavering. Bu sizning xo'jaligingizmi? Meniki. Meniki. Lekin uchar gilam hisobmas. Negaki topgan topaloq degan naql bor. Aqchani cho'z, aqchani. Devorni tuzatib javrayib tinkam quridi. Yangi kvartiraga ham harakat qilmaydi so'rasa yo'q deyishmasdi. U qaysar, qayg'im hovlida turadi, yonginimizda daryo deydi. Botinni qamchila tezroq. Unga o'sha yerdagi ko'zoynak professor oshiq. Shirin konfet ekan deb bo'ldim. Yo'q narsalarni tovib yurasanda. Ha, shunaqami? Aytingchi, ortmaydimi? Bu Ninaning diametriga bog'liq. Aytingchi, Ninaning diametri. Ay, bo'ldimi? Qiziqmasin, xaloq berma. Marhamat, davom eting. Va boshqa nuqsonlar natijasida rivojlanadi. Ha. Yashagan dunyoda eng adil sud bizning sayyor sudimiz. O'rta Mavrikov, gapirayotgancha turing. Men qarang, Vasil Vasilich. Oldin gap eshiting. Bilasizmi? Antiqa ish bo'ldi. Meni mashina urardi. Yo'q, haqiqiy edita. Axir aytyapman-ku, shimimni tikib berdi. Qo'shiq ham aytdi. Aytishlaricha xuddi cho'chqasi bo'lalaganmish. Yussi Vatinini ham qoragovmishi tuqqanmish. Mol holi juda serob Yussini. Bir varakayga 15 ta sigir sut beradi. Uni uyida suvga emas, sutga cho'milsa ham bo'ladi. Eng muhimi, Yussi rahmatli xotini bilan hech qachon urushmagan. Do'stlarim, marhamat qilib meni tabriklanglar. 10 ming so'm yutdim. Pecha, eshitgandirsan, 10 ming so'm yutdim. Judayam dovdirab qoldim. Hatto nima sotib olishga ham hayronman. Qo'sh nima qilman?
Ana şu baktığın fikir benim miyemi kelgen gemiye ait durmam mı? Kanı miyenge ait değiller. Eğer o şey pulları sizlerden resmi roşta sorarsam birer mi değiller? Hoş, birer mi değiller? Topçı nama çeki yapman hazır. Mal bara. Yenge orun basar, vallamatli kılıp bir blokini verdi. Sekreter bilen tanışı olışı gireydi. Hazır o kemperini aldı da oturuptu. Kim bilen tanışken basarken miyenge bari bar? Geçiresen, ben bir ihtiyar telefon yapman. Başka kaytarılmaydı yandı. Koyun ye, bilasız o sizi kafedre izleyişliydi o şey İmanova. Sofa. İmanova? Yanlış mı yapsın? Ay, neye yanlış şey? Ozu, erimni ozu ikrar buldu. Ozum hem sezip yürüdüm. Keyingi paytlarda menge itibar bermay koydu. Kaysı manadaligini tushunayotgandir siz. Bunun üstüge iki gün yo bo'lib ketdi. Üç gün aldın başka birovni sevib qoldim deb ochig'ini aytdi. Demak shu imonimanida. Xafa bo'laram deb o'ylamay shunday desa ya. Kechirasiz, nima uchun qo'l qaral, qaral deysiz, nima deganingiz bu? Roldagi gapni aytyapti. Haliki rol shunaqa. Haqoratli rol ekan bu, iltimos menga tatbiq etmasin. Bemani uyga tushib qolmanda bir o'g'irlashadi, bir haqorat qilishadi. Tag'in yuksak madriyatning uy degan sharafli nom uchun kurashyapmiz. Dahshat, bu dahshat. Topa. O'g'lagar alam qiladi. O'g'lagar alam qiladi. Axir hech nima qilganim yo'q. Endi kiribdim. Hali yosh, sal injoroq. Endi ham kammi? Xo'ligan-ku. Gap bunday. Bu uydan menga faqat ikkita yo'l bor, Jabroil. Yo men uni zakizga olib boraman. Yo meni prokurorga oboradi. Yo, xudo saqlasin. Yo yoqib borgilik qilmasin. Ha, meni otam pechkachi bo'lgan. Pechkani mushti bilan buzar edi. Nimagaki qayerdan ajrab tushishini yaxshi bilar edi. Ha. Hamma narsani yo'li bor. Hammasi yaxshi-ku, ya. Lekin biz terib taxlashni qachon bajaramiz? Ish paytidami? Bu holda har bir tig'ishni avaylagan holda olish kerak. Nihoyatda ehtiyotkorlik qilish kerak. Unda buzish suratimiz nima bo'ladi, birodarlar? Ha? Axir ishimiz planliku. Keyin oladigan maoshimiz kamayib ketmaydimi? Eshitaman. Nima? Nega ushlashibdi? Bo'lmasa kim biladi? Sizdan iltimos. Aniqlashingiz bilan o'tinaman. Bizga xabar qilsangiz. Rahmat. Men bu yerda yangi odamman. Avval malatovga imzo chektiring. Furnitura fond limitlar bilan o'sh shug'ullanadi. O'sha kishida karta chekalar. Kim bo'lsam, o'zlari. Azizlar, siz o'zbek dublyaj san'ati va sevimli dublyaj aktyorlaringiz bilan yaqindan tanishishni istasangiz, bizning Facebook va Telegramdagi Dublyaj san'ati kanalimizga obuna bo'ling va kuzatib boring.